Shunday xatolar bo'ladiki, ularni uzr bilan tuzatib bo'lmaydi. Shunday yolg'onlar bo'ladiki, ularni kechirib bo'lmaydi. Shunday jarohatlar bo'ladiki, ular vaqt o'tsa ham tuzalmaydi. Shunday lahzalar bo'ladiki, unda kishilarning qalbidagi mavqelari o'zgarib ketadi. To'g'ri, qalb keng. Ko'p narsani sig'dira oladi. Lekin xatolaringizning hajmini kichik sanamang. Dengiz ham teshik kemani ko'tara olmaydi. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, iloyim. İnşallah.